Elzod Qalandar, assalomu alaykum. Mana Ramazon yaqinlashyapti. Shu masalani batafsilroq tushuntirsangiz. Ro'za tutish degani aslida qanaqa tartibda bo'lishi kerak? Qur'onda Ramazon oyida ro'za tutish tartibi qanday bayon qilingan? Haqiqatan ham erta saharda og'iz yopib, shomgacha hech nima yemasdan tutilishi buyurilganmi? Yoki biz tutadigan ro'za tartibi hadisga ko'rami? Rahmat. Bizga o'rgatilgan ro'za ertalab saharlik, kechqurun iftor va bir oy mobaynida yeyish, ichish va jinsiy aloqadan tiyilish degan narsa. Hadislardagi ro'za, Qur'ondagi savm biroz farqli. Birinchidan, Qur'ondagi savm bir oy emas. Ayyama ma'dudat. Ayyama ma'dudat deyilgani mana shu 10 ta barmoqda sanab tugatiladigan miqdorga aytiladi. 10 kundan ortmagan miqdor. 10 kundan ortmagan miqdor ana shu oyatlardan keyin Baqara surasini 190-da 183-oyatlari shulardan keyin sanab o'tilgan. 3 kun ana shu joyda, 7 kun boshqa joyda. Va buni boshqa kalima bilan haj deyilgan. Ya'ni savm, Ramazon bilan haj bitta narsa. Baqara surasi boshidan oxirigacha Bani Isroilga xitoban kelgan. Bani Isroilni an'analarda o'sha Ibrohim alayhissalom davridan beri kelayotgan hajlari bo'lgan. Bugungi kunda ham bor. Ularni agar qiziqib ko'radigan bo'lsangiz chiqadi. Hagg deyiladi. H A G G. 4 ta harflik hagg. Bir nechta hagglari bor. Haj bizni Qur'ondagi talaffuziga ko'ra. Va ulardan biri hagg sukot. Sukot palatkalar deyilgani. Va u joydagi Qur'ondagi uni talqini, ta'rifi Ramazon. Ramazon kalimasi pishiqchilik. Meni kelgan xulosalarim shu. Ramazon kalimasi pishiqchilik degani. Bir narsani nihoyatda qizdirgani mavsumga Ramazon deyilgan va bu Qur'on nuzuli davrida taqvimdagi oy nomlarini bildirmagan. Taqvimdagi oy nomlari butun tarixiy manbalarda mavjud. Orasida Qur'on nuzuli davrlaridagi taqvimlarda Ramazon degan oy yo'q. Bugungi kunda Ramazon deya taqvimdagi o'sha 12 oydan bittasi deyilishi keyinchalik kiritilgan. Taqvimga tashqaridan kiritilgan. Ammo Qur'on nuzuli davrida taqvimdagi oylardan biri Ramazon bo'lmagan. Demakki, Qur'onda aytilgan shahr Ramazon taqvimdagi oy emas. Taqvimdagi oy emas. Unda nima? Kalimani semantik ma'nosiga ko'riladigan bo'lsa va allazina min qablikum kama kutiballazina min qablikum deyilgan oyatiga ko'ra Baqara 183 adashmasam. Bundan oldingilarga qanday buyurilganiga qaraydigan bo'lsak, aynan haggi sukot. Hosil yig'ilganidan keyin keyingi yilni urug'i ekilishi orasida ma'lum sanoqli kunlarda yig'ilishadi. Olingan hosildan o'zlarini bir yillik yeguligi va urug'lik miqdori olinadi va bundan ortig'i muhtojlarga beriladi. Ayniqsa bu yil hosili yaxshi bo'lmagan dehqonlarga beriladi. Va mana shu nihoyatda quvonchli, nihoyatda to'qchilik, mo'l ko'lchilik bo'lgan va bundagi asosiy narsa Allohdan qo'rqilganki, agar biz bu yil muhtojlarga haqqini bermasak, keyingi yil hosil ketadi. Allohning qahri keladi deya, xuddi Qalam surasidagi kabi miskinlarga bermagani uchun Allohdan jazo kelgan edi. Shuning uchun bular har yili hosil mavsumida sanoqli kunlarda buni amalga oshirishgan. Bu endi pishiqchilik, dehqonchilik yoki chorvachilik yoki tijoratda farqli bo'lishi mumkin. Tijoratda bir narsani mavsumi eng ko'p daromad olgan paytingizda ehtiyojdan ortganidan muhtojlarga, haqdorlarga berasiz. Ana shu sizni shahr Ramadoningiz bo'ladi. Ma'mur Qobilov
Ramazonda oq ip qora ipdan ajralguncha, tong otguncha yeb ichinglar degan oyat bor. Buni qanday tushunish mumkin? Bani Isroil hosilni yiqqanidan keyin ana shu bir necha kunlik maydonga to'planadi va o'sha joyda Sukot deydi ularning tilida. Bir necha kunlik palatka, juda beton quyib haligi ko'tariladigan otellar emas. 4 dan 5 ta taxtani yog'ochni qo'yadi, tepada osmon ko'rinib turadigan darajada yupqa tomlar. Ana shu joyda olib keladi hosildan ortganini va eshikdan chiqarib qo'yadi tashqariga. Muhtojlar keladi, oladi, ketadi. Va ramid degan kalimani o'zagidagi ma'nolardan bittasi aytdik. Quyosh nihoyatda qizdirib pishiradigan, pishiqchilik degan ma'no bor. Yana boshqa bitta ma'no ramid. Hatto ismlarda ham bor, masalan. Ozarbayjonchada Ramiz degan ismlar bor. Mana shu kalimadan olingan. Ramid deyilgani o'zida bor narsani juda bir ochofat, haligi oshirlab yeyishni aksi. Nihoyatda oz miqdorda hijolat bilan yeyish degani. Nima uchun hijolat bilan yeyish? Chunki muhtojlar bor atrofda. Ana shu muhtojlarning haqqi ado etilishi kerak birinchi navbatda. Ana shunday psixologik holatga ramid deyiladi. Palatkada duo va zikr, mana shu Tavrotni o'qishgan, duolar qilishgan. Ana shu davrda kunduzi juda bir yeb ichish bilan mashg'ul bo'lishdan tiyilib turish kerak. Bu degani faqat yemay ichmay soatni kutib turish degani emas. U joydagi savm undan butunlay boshqa narsa. O'zi yemay boshqalarga yedirish degan umumiy ma'noni bir nomi. Endi kechasi hamma o'z oilasida bo'ladi. Shuning uchun bemalol har doimgidek yeb ichaveringlar degani. Faqat u joyda kulu vashrabu degani faqat mana endi ye deyilyapti, ye, ich deyilyapti, ich degan u buyruqqa olib kelish juda primitiv tushunish. Juda primitiv tushunish bu. Buni hojiboycha tushunish, hojiboycha tafsir deyish mumkin. Yeb ichinglar deganmi? Bo'ldi, yeb ichinglar. Boshqa paytda yema ichma degani yo'q masalan. Ya'ni oldin muhtojlarga berish kerak va o'zi yemay turish kerak. Umumiyatla shu. Bizda ham bor masalan, o'zi yemay bizga yedirdi deb ota-ona haqida. Bu degani biz balog'atga yetguncha necha ham 18 yil, 20 yil kecha kunduz yemay, ichmay turdi degani emas. Bizni ehtiyojlarimizni muqaddam qildi degan.